Xo'sh, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Ziox Minecraft. Biz bugungi videomizda bosqichlardan o'tamiz. Bu yerda 5 ta bosqich bor. Biz bo'lmasam boshladik. Mana shunday bosqichlarimiz bor. Mana shunday va mana shunday. Oxirgi bosqichimiz eng osonlardan biri. Ketdik. Bo'lmasam birinchisi parkur. O'zi hammasi parkur. Demak, sakrab o'tib olamiz, yaxshi. Endi bu yerda esa mana shunday sakrab olamiz, yaxshi. O'zi ana ustiga chiqishimiz kerak. Ikkinchi bosqich. Demak, sekingina yana va yana o'tib olamiz. Ikkinchi bosqichdan ham o'zi o'tib oldik. Uchinchi bosqich. Yana 1 2 3. Mana shu yerdan. Yaxshi, qani? Oo, fantastika. Bu yerda eng chekkasiga turib qoldim. Yaxshi. Bu yerda zombilar, voy. Menga nimaga tegmayapti bular? Demak, sababini ham tushundim. Demak, so'nggi bosqichimiz. Biz bosqichlardan juda tez o'tyapmiz. Demak, keyingi videomiz jang bo'ladi. Xullas, hammaga rahmat bizni kuzatganingiz uchun va bizga obuna bo'ling va like bosing. Kanalimizni rivojlanishi uchun sizning laykingiz va obunangiz juda muhim.